Hidensikka kirdik. Hidensikka kirdik. Biz mob bo'lib tirilib qoldik. Abisan. Mana men ham. Mana Abisan ham. Men rasm chekaman. Hop, Yo'q, hali emas ekan. O'yin boshlangan. To qochish kerak. Qayoqqa qochish? Hali boshlanmagan. Abisan orqangdan qulashyapti. Ha, meni o'ldirishdi. Abisan o'ldirishdi. Biz hozir pastlarda aylanib yuraylik desak, pastimizda bir bola bor ekan. Qochish kerak. Baqamiz. Ha, sizlar Temur o'ldi. Men nimaga oxirdaman? Men nimaga oxirdaman? Men avtomatim o'zgartirganman 94%. Men 700 necha ming yaratgan, 49 ming yaratgan. Aytmoq, senga o'rgataymi? Bi, sen bunaqa ola olasan. Mana. O'zi avtomat tanlab beradi. Yaxshi, avtomat tanlab ber. Mana. Ye. Play. Mayli. Lekidan bir Xafa bo'lmaymiz. Ya bizga ko'proq odam kerak. 3. Level 6 bo'lishga kerak qoldi. Biz hozir Hidensikda yetishimiz kerak. Haydir bo'ldik biz. Ama qochuvchi bo'ldim. Hiden. Morf qilamiz. Men bu bo'ldim. So'tda qilishga o'tirib olamiz va odamlar tirildi, ana endi baqiramiz. Men ham shunday qilaman. Chiqasi yo'q qilish. Hozir bitta yomon qimmat ekan. Do'stlar, kim Roblox o'ynaydi? Roblox o'ynasa menga bir zat tashlab qo'ysin. Ular bilan ham o'ynayman. Har kun Roblox o'ynab turaman, Minecraft ham o'ynayman. U Minecraft har qachon o'ynayman. Bir ikki baqir olamiz. Buni yonimda odam o'tib ketayotganidan baqiraman, lekin odam yo'q. Siz menga hozir o'tishdi. Abisa yonimda ekan, Abisa. Men kimdir turibdi. O'zi odam qolmabdi o'yinda deyarli. Hamma sekir bo'libdi. 1 minut qoldi. Chidab berishimiz kerak. Yonimda odam bor. Qochaman. Abisan tayyorlan qochishga. 3, 2, 1. Yuzimiz ko'rindi. Yonimga kim kelsa ham qochaman. Mana oldimizda bitta bola endi. Qani? Ha, nomi nima ekan? Bir ikki baqirib olamiz. Bir ikki baqirib olamiz. Sizlar ham shu o'yinni o'ynab ko'ringlar, yomon yoqdi menga. Hozir biz Fidel bo'lgunga biz bas. Yo'q, bo'lmaydi. Agar biz sekir bo'lsak, yomon qiyin bo'ladi. Men hech qo'rqib yo'q. Odam yo'q. Abisi mana bolacha level 1 ekan. Maro. Men 2482. Qochamiz do'stlar, qochamiz. Qoch. Bizni ham tutib olishdi. Biz hozir yo'q, o'lib ketdik. Ana ertaga bolacha o'lib ketdim. Bilmayman qanday qoldim. Yudetdi. O'zi 34 sekund qolganda o'lib ketdim. Hozir sekir bo'lib tirilamiz. Ko'p odamlar qayerdaligini bilaman. Bu yerda odam yo'q ekan. O'zimni qilaman. Ha, kino qolganni qochdik. Ye? Vam uyg'otyapti. Yo'q, hozir hamon joyini bilmadik. Iltimos etmanglar. Men yutdim. Kamina jonim qoldi. Hozir bir menman desam, ikkovi ham menman ekan. Zato Abisam nafasi bo'lmadi. Nima bu bola? Qanday qilib? Biz hozir ketyapmiz. 296 ming. И brainrot tanlaymiz. Brainrot. Brainrot Abisam qanisan? Abisam brainrotga kel, odam ko'paysin. Biz to'rttamiz, ular bitta, ana men. Bizga odam kerak, bizga ke. Va brainrot bo'ldi shekilli. Abisam bizdamisan? O sekrim, yo'q sekrimman. Albatta men qochuvchi. Hozir sekund tugagandan keyin hammani o'ldiramiz. Men esa qochishni boshladim. Tayyorlanamiz, bir boshladik. Ko'payib ketdi telefonlar. Yo'q, telefonlar ko'payib ketdi desam, narsa ekan. Yana bitta bratoq o'zini qimmat bildirib qo'ydi. Avvaldan borib turib. Hamma chota baqiryotibdi. Yonimdagi mashina. Ana pastda. Ko'pchilikni bilaman, ikkinchi etajga chiqa olishadi. Ana oldimga chiqibsan. To'g'ri. Bilmayman, ko'pchilikni bilaman. Kim? Ya, Abishan ekan, Abishan o'ldirmaymiz. Qayerda Abishan? Aytib ber. Ana pastda turibdi mana. Narigi nimani eng oxiri pastida. Ye? Trollerikdi? To'xta tur. Tepaga bittasi qandaydir qilib chiqib olibdi. Sen men qanday chiqib olgan u? Ana turibdi. Kimdir ko'rib qoldi. Yo'q, do'stlar qochib ketdi. Kim yurayotganini tepadan ko'rsak bo'ladi. Asta kimdirlar qochadi. Orqada odam bor ekan. Mana shu uyda. Yo'q, bo'lmas ekan. Muhabbat trolleri ekan. Hozir biz hech kimni topolmayapmiz. Mana pastda turibdi, mana. To'g'ri kelyapman. Mana shumi, to'g'rimi? Eng oxiri. Qaysi biri? Mana. Yo'q, bu mana, ana. Oxirida. Ye? Qancha bilinib qolding? Ye, o'yinim qotib qoldi. Nima qochyapti? Hamma qochyapti. Ye, trollar yetdi. Ularga rahmlik qilib yurg'izmaydigan qilib qo'yishyapti. Mana oldimga ham chiqib olishdi. Hozir tepaga bitta chiqib ketdi, trollar yetdi. Yo'q, mana oldimga ham. Bir oydan beri bitta chimpanzini bananini ushlamayapti. Bananitni, dolfinitni oldimda turibdi-da. Ha, bananitni, dolfinitni ekan. Mana oldimda turibdi. Yo'q, o'yin tugab qoldi. Qocha bir. O'yin tugadi. Men MVP bo'libman do'stlar. Mana sigirok bo'ldi. Abishan esa MVP bo'laman. Yo'q. MVP degani bu zo'rchi. Men zo'rchi bo'ldim. Men zo'rman. Boshqa joylarda fermada o'ynab ko'ramiz. Ferma. Hozir biz qidiryapmiz. Mana claim. Biz pul olyapmiz. Mana yerda yo'q, pul ekan. 240 ming. 1% tushish aylantirib ko'rdim. 50%. O'yinim 10 bo'lib ketdi. Afsus, avtomatimni o'zgartira olmadim-ku. Yana Haydir bo'ldim. Miltiqimni xashak bo'ldim. Men xashak bo'ldim. O'tiramiz. O'yin boshlandi. O'zi sekrlar ikkita ekan. Odamlar juda ham ko'p. Juda ham qo'rqyapman. O'yin boshlanishi bilan biz baqirib oldik. Yonda odamni ham ko'rmasam. Qo'rqyapman odamni. Ey bola, oqinaman. Meni hech kim ko'rishmayapti. Negaligini bilmayman. Mana Ametni yugurib yurishdi. Hammani joyini bilaman-da. O'zim o'ldirib. Uy, uy, uy. Qochish kerak, qochish kerak. Yardi. Yaxshi, meni bilishadi. Yo'q, do'stlar, qochamiz. O'sha yoqqa qoch. Hammani joyini ko'rib olay. Bitta mana shu yerda. Bo'ldi. Hammani joyini ko'rib oldim. Hozir endi o'ldiraman. Do'stlar bizni o'ldirib ketishdi. Men ko'ryapman ekan do'stlar. Meni ham ushlashdi. Hech bo'lmasa pul olib ketay deb. O'sha yerda. Timur orqangdaman. Meni yashirsang bo'lardi. Meni sen o'ldirding-ku. Hozir bir qizcha qochib ketdi-ku. Men o'ldirdimmi yo'qmi? Men o'lganman, bo'ladi. Sen ham jangga ketyapsiz. Yo'q, buni yo'q. Lekin bunda eng zo'r men hozircha. O'sha uycha qani? Bu 9, 8 hech kim hovliga ana bittasi bor ekan. Yaxshi o'ldirdi. Qani ko'rinmaydi. Topolmaysan hech kimni. O'yin qiyinlashib ketyapti. Do'stlar, obuna likelarni ayamanglar. Agar kim bu o'yinni o'ynagan bo'lsa, kommentariyaga men o'ynaganman deb yurakcha qoldirib keting. Hozir biz hech kimni topolmayapmiz. O'yin qiyinlashib ketdi. Hali bir minut ichida odamni topolarmikanmiz? Bironta tepalikka chiqib olsamdi. Hozir kimlar birlari yurakcha do'pillab ketyapti. Yo'q, sen animasan, haydirmassan. Ko'qishni o'ldiraman. Kim qayerda yurayotgan? Men MVP emasman. Abi sen ikkita joyga to'g'ri. To'g'ri, chunki men bitta nimaga? Hozir biz do'stlar, biz videoni tugatamiz. Yoqqan bo'lsa like va podpiska bosib qo'ying.